Ayaga kelsak, ayangizga berayotgan dollarlaringizni sanab yuring, o'lgandan keyin sanab olasiz, hammasi turibdi. Bolani pulini ishlatib qo'ymaydi aya. Bolani pulini olib chiqib borib kayf qilmaydi yo bir chet elga ketmaydi u aya. O'sha belgilab qo'ying, o'sha 50 dollaringizni qaytagadir метка qo'yib qo'ying, o'tib ketgandan keyin 100 ga 100 o'tiribdi, ishlangan yo'q. Bolasini pulini bermaydi. Bolamni puli deydi. Qizi kelsa qiziga ham bermaydi, singlisi kelsa singlisiga ham bermaydi. Bolamni puli deydi, bolamni puli ketmasin deydi. Milliarder ayalarni ko'rganmiz, bolam unaqa qilma, bolam puling ketmasin, bolam uning ketmasin, bolam buning ketmasin. O'tgandan keyin katta-katta gaplarni gapirib yuraveramiz. Agar dadam tirik bo'lganda edi, agar ayam tirik bo'lganda edi, borligida qilmaymiz, yo'qligida agar meni deb haligi Instagramlarda monologlar o'qiymiz. Qani endi onam tirik bo'lganda edi, haykallar yasagan bo'lardim. Qani onam, agar onam tirik bo'lganda edi, boshimga ko'tarib yurardim. Mana keldim deb yuborsa nima qiladi? Mana men keldim o'g'lim. Bir soatga keldim o'g'lim faqat desa, yarim soat o'tirib turing aya. Hozir kelaman deb baribir tashlab chiqib ketamiz. Kelmasligini bilamizda, kar qilamiz. Agar ayam tirik bo'lganda edi, agar dadam tirik bo'lganda edi deb karlaymiz. Tirik dada turibdi, qo'lingizdan kelganini qiling. Tirik aya turibdi, qo'lingizdan kelganini qiling, yaxshiligingizni. Lekin dadamga deyavermang ha deb. Ayamga, dadajonimga ni ichida minnat yotibdi. Qaysidir ma'noda. Kelinglar. Bersak o'sha dadasiz beraylik, o'sha dadajon degan yozuvsiz. O'ng qo'l qilgan yaxshilikni chap qo'l bilmasin deydi. O'ng ko'z qilgan yaxshilikni chap ko'z ko'rmasin deydi. Bilmay qo'ya olsin hech kim. Mani fikrim bu. Bilmayman qolganlar fikri. Madorim qolmagan keksa onimda, azob beradi sog'inch qonimda. Dunyolarni unut, ko'zimga qarab, bolam bir oz o'tir mening yonimda.